favqulodda vaziyatlar ularning kelib chiqish sabablari oldini olish choralari mavzu borasidagi ko'nikmalar bolalikdan bolalikdanoq inson ongiga singdirilsa ko'ngilsiz holatlar ko'lami ancha kamayadi shu maqsadda karmona tumani favqulodda vaziyatlar hamda tuman maktab va maktabgacha ta'lim bo'limi hamkorligida 11 sonli maktab o'quvchilari ishtirokida o'quv seminari o'tkazildi favqulodda vaziyatlar bolalar nigohida karmana tumani o'n birinchi maktab o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan tadbir ana shunday nomlandi unda tabiiy va is gazidan zaharlanish botulizm zilzila odamlar va hayvonlar o'rtasida uchraydigan kasalliklar shuningdek yong'inlardan ogohlantiruvchi ko'rgazma tashkil etildi bu orqali turli favqulodda holatlar va xavfli kasalliklarning kelib chiqishi ularning salbiy oqibatlari oldini olish va bartaraf etish choralari haqida o'quvchilarga ma'lumot berildi bu tadbirni o'tkazishning asosiy maqsad har bir o'sib kelayotgan yosh avlodni favqulodda vaziyatlarni bo'yicha bilim va ko'nikmalarini shakllantirish hamda birlamchi tibbiy yordam ko'rsatish usullarini o'rganish undan tashqari har qanaqangi favqulodda vaziyatlarni oldini olish va ba bartaraf etishga tayyorligini mustahkamlash va bilim va ko'nikmalarni oshirishdan iborat seminar davomida yigit qizlar favqulodda vaziyatlar bo'limi tasarrufidagi yong'in o'chirish avto ekipaji va uning ishlash jarayoni bilan ham tanishdi hatto ular yong'inni o'chirishda birlamchi o't o'chirish vositalaridan samarali foydalanish usullarini mashg'ulot asosida amaliy qo'llab ham ko'rishdi bu esa o'quvchilarning mavzuga doir bilimlarini kengaytirishi barobarida qutqaruvchi kasbiga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga ham xizmat qiladi 200 yuz nafardan ortiq ishtirokchilar qamrab olingan tadbir davomida favqulodda holatlarning turli ko'rinishlariga oid ma'lumotlar jamlangan uch yuzga yaqin eslatma va bukletlar tarqatildi